La havla va la quvvata illa billah. La havla va la quvvata illa billah. Bu kalimalar naqadar katta kuchga egaligini bilganingizda har kuni takrorlab yurardingiz. 5 ta foydasini keltiraman. Birinchisi, agar mushkulingiz bo'lsa, muammoga tushib qolgan bo'lsangiz, bu kalima sizga kerak. Ikkinchisi, qarzingiz bo'lsa, qarzlaringizdan qutulishingizga bu kalimalar kerak. Uchinchisi, dardingiz bo'lsa, kasal bo'lsangiz, yuzlab kasallarga bu kalima shifo hisoblanadi. To'rtinchisi, o'zingiz, oilangiz, farzandlaringizga zarar yetkazadigan sehr jodular bo'ladimi yoki jinlar bo'ladimi, agar bu kalimalarni aytsangiz, hammasini kuydirib yuboradi. Va beshinchisi, gunohlar kechirilishiga va Allohni oldida maqomingiz ko'tarilishiga sabab bo'ladigan kalima hisoblanadi. Bunga tarixiy bir voqeani dalil sifatida keltiraman. Sahobiy Molik ibn Ashja'iy o'g'illari Avf dushmanlar qo'liga asirga tushib qoladi. Bu xabarni payg'ambar alayhissalomga yetkazganlarida u zot aytadilarki, la havla va la quvvata illa billahni o'zing, ayoling ko'p-ko'p takrorlab turasizlar. Va o'g'lingga ham biror bir yo'l bilan yetkaz, u ham takrorlab tursin deydilar. O'g'illari Avf aytadiki, dushmanlar meni qochib ketmasligim uchun qo'l oyoqlarimni bog'lab qo'yishdi va ular uxlagan paytda man bu kalimalarni ko'p-ko'p takrorladim va u tugunlar yechilib ketdi. Ularni oldidan tezroq qochishim uchun qo'rg'ondagi bitta tuyani mindim. Eshigini ochganimda butun bir to'da tuya oldimga tushib, uyimgacha yetib keldi deydilar. Va ota-onalari ham ko'rib xursand bo'ladilar va bu hammasi la havla va la quvvata illa billah kalimasini kuchi hisoblanadi. Ma'nosini ham aytaman. Kuch va qudrat yo'q, u faqat Allohdan degan ma'noni bildiradi. Har kuni ulamolarning tavsiyasi kamida 100 marta, bo'lmasam uni chegarasi yo'q, 1000 martagacha aytib yursangiz, inshaalloh butun bir muammolardan qutulishingizga sabab bo'ladi.